Dear pupils, welcome to my next lesson. How do you feel yourself? I hope you all are well. Today we have the next unit, Unit 7, Filling in Forms, Lesson 2A, Application Forms. In our first activity, we have to discuss in a group. There is the question, have you ever filled in forms? If yes, share your experience. Now, I'd like to listen Gumi with you. Now, can you answer to the question? I think yes. Let's get down to the next activity. The task is, you have to match the columns. Pay attention. Here we have three columns, column A, B, and C. In column A, we have the questions, and in column B, we have the answers. And in column C, we have the categories of the questions. Let's check your answers together. The question is, how old are you? And according to the column or according to the box, we have the answer 17. The answer is 17. And in C column, we have the answer age. Next question. Where are you from? The answer is Tashkent. And in the third part, home. What is your surname? Abdullaeva. And this is in column C, we have the answer surname. Next question. What is your email address? The answer is abdullaeva@mail.uz. And we have the next answer, email address. Next question, what's your name? The answer is Madina. What languages do you speak? As it's visible, we have the two languages, English and Russian. And according to the category of the languages, we have the C part, languages. What college, lyceum do you go to? The answer is Tashkent Medical College. And the next question, what is your favorite subject? The answer is biology and chemistry. And as it's visible, we have the C part, in the C part, subject. Dear pupils, here we have the next activity, activity number 2. On page number 114, match the following words and phrases with their definitions. Now, you should pay attention. In the left side, we have the numbers from 1 to 9, and in the left side, we have the letters from A to I. And as you know, the task is you have to match the numbers to the letters. Now, I'll give you some seconds for matching the answers. And it's time to check your answer. First, curriculum vitae. According to the direction, we have the answer F. A written list of personal details, education, job, somebody has had. Next, qualification. The answer is C. Certificates or diplomas you need to get a job. The third one, personal qualities. The answer is age. Information given by someone about you when you are applying for a job. Next one, work experience. Of course, you know the meaning of work experience. And the answer is E, knowledge or skill gained in a particular job or activity.
Next one, reference. The answer is D, good points about person. 6-1, reliable. And according to the direction, we have the answer B. And the meaning of reliable is can be trusted to work well. 7-1, responsibility. And the meaning of the responsibility is a duty. Next, challenge. It means something new and difficult which needs great efforts. The last one, sociable. And according to the direction, we have the answer G. Get on easily with people. Dear pupils, have you managed to match the answers? Excellent. Now, we have the listening activity, tape script number 14, activity number 3. Complete the conversation between Nodra and the interviewer using the words in the box Nodra N, interviewer I. As you know, the task is you have to complete the gaps. Are you ready for the listening track? Great. Now, it's time to listen the listening track. Where do you live? In Tashkent. Have you been to university? No, I haven't. I have been to college. I went to Tashkent Medical College from 2008 to 2010. What subjects did you study there? Nursing. Do you speak any languages? Yes, I do. I speak Russian and English fluently. Do you have work experience? Yes, I do. What kind of work did you do? I worked as a nurse at a hospital. What are you doing now? I'm working as a nurse at a private clinic. How long have you been working there? Since March 2013. What qualifications do you have? I'm sociable and hardworking. Here we have the following words: a nurse, Russian, in Tashkent, work experience, 2010, English, qualifications, 2008, college, and sociable. Let's check your answers. As it's visible, here we have the dialogue between Nodra and interviewer. Where do you live? And Nodra answered that in Tashkent. Here we have the sample of the answer in Tashkent. Have you been to university? No, I haven't. I have been to college. As it's visible in the second. We have the answer in the second part. I went to Tashkent Medical College from 2008 to 2010. What subjects did you study there? Nursing. Do you speak any languages? Yes, I do. I speak Russian and English fluently. Do you have work experience? Yes, I do. What work did you do? I worked as a nurse at a hospital. What are you doing now? I'm working as a nurse at a private clinic. How long have you been working there? Since March 2013. What qualifications do you have? I'm sociable and hardworking. Have you checked your answers? Do you have the same answers?
If so, great. Now we have the next activity. Activity number 4. The task is decide whether the sentences about Nodra are true or false. Here we have true-false activity. And now you should pay attention. We have the sample of the first answer. Look, Nodra lives in Samarkand. And according to the track, the answer is false. And you can put the answer F, false. Next one. She has got secondary specialized degree. What about your answer? True or false? The answer is false. Next one. She studied astronomy. Again, we have false answer. Of course, she didn't study astronomy. The answer is biology and chemistry. That's why you can put F as a false. Next one. She hardly speaks foreign languages. Here again we have false answer, because she can speak Russian and English fluently. That's why you can put F. She has work experience. The answer is true. Next one. She's sociable and hardworking. The answer is true, because she is sociable and hardworking. We have the last sentence. She has been working at a hospital since January 2013. What do you think? What might be the answer? True or false? Somebody thinks that the answer might be true, or others' answer might be false. But you should pay attention that we have the answer January 2013, but according to the track, we had the answer March 2013. That's why the answer is false. Okay, have you checked your answers? Great. Now, dear peoples, we have the next activity. Activity number 6. Read the text about Madina. Now, we are going to read the text about Madina. I'll read the text and you have to follow my reading. Okay? Great. I am Madina Abdullayeva. I live at 47 Navoi Street in Tashkent. I'm 20 years old. My date of birth is 10th January 1993. My email address is abdullayeva@mail.uz. And my mobile number is +9989017415 42. I finished Tashkent Vocational College of Tourism and Business in 2012. I've just finished the 6-month training course in management, and now I have a certificate in management. My IT skills are excellent and I can speak and write both English and Russian well. I had a summer job as a receptionist at the Grand Mir Hotel in Tashkent, working with the general manager, Mr. Azim Kadirov, who has agreed to give me a reference. I'm hardworking and sociable. I take responsibility, so I'm not afraid of challenges. I'm a quick worker as well as reliable person. I like going for a walk and reading books in my free time. Have you read the text? Great. Now we have the next activity. Activity number 8. Discuss the questions. As it's visible, here we have questions from 1 to 9. And I'll read the question. First, what is your name? Next question, what's your address? What experience do you have?
What are your personal qualities? What do you do in your free time? Where do you study? Who can give you a reference? What are your future plans? What are your interests? As a transform pupils, you can answer to the questions. Am I right? Great. Well, dear pupils, it's time for your self-study. Here we have the task. You should write full information about yourself. That is the end of our lesson. The lesson is over. Bye. Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Sizlar bilan 10-sinflarga mo'ljallangan jahon tarixi o'quv darsligini o'rganishda davom etamiz. Bugungi mavzuimiz 1946-1991 yillarda Amerika Qo'shma Shtatlari va SSR mavzularining davomi sifatida o'tgan darsimizda sizga vazifa sifatida berilgan ushbu ikkala davlatning mazkur davrdagi tarixiga oid savol-javob tarzidagi darsimiz hisoblanadi. Keling endi siz bilan birgalikda uyga berilgan vazifalarni savol-javoblar orqali tekshirib, bilimlarimizni mustahkamlab olsak. Buning uchun siz yoningizga daftaringizni olishingiz kerak bo'ladi. Demak, biz savol-javoblarimizni boshlaymiz. Bilimlaringizni tekshirib boring. Biz bilan birgalikda to'g'ri javoblaringizni va xato javoblaringizni belgilab boring. Demak, birinchi savolga e'tiborni qaratamiz. Ikkinchi jahon urushining AQSh uchun oqibatlari qanday bo'ldi? Demak, bilamizki, ikkinchi jahon urushiga Amerika Qo'shma Shtatlari barcha davlatlardan keyin qo'shilgan. Xo'sh, javoblaringizni tekshirib oling. Ikkinchi jahon urushida AQSh eng kam zarar va eng ko'p foyda bilan chiqadi. Amerika 2. Jahon urushi natijasida iqtisodiy va harbiy jihatdan qudratli, yirik gegemon davlatga aylanadi. Esingizda bo'lsa, 2. Jahon urushida Amerika Qo'shma Shtatlari 1941 yil 7 dekabrda Yaponiyaning Amerikaning Tinch okeani havzasidagi Pearl Harbor harbiy dengiz bazasiga hujum uyushtirishi natijasida 8 dekabr kuni Amerika Qo'shma Shtatlari Yaponiyaga qarshi urush e'lon qilib, 2. Jahon urushiga qo'shilgan edi. Urush yakunlari ham yodingizda bo'lsa kerak. Demak, Amerika Qo'shma Shtatlari 1945 yilning 6-9 avgust kunlari Yaponiyaning Hiroshima Nagasaki shaharlariga atom bombalarini tashlaydi. Natijada 1945 yil 2 sentyabrda Yaponiyaning taslim bo'lishi oqibatida 2 jahon urushi yakunlangan edi. Ana shunday bo'lishiga qaramasdan Amerika Qo'shma Shtatlari 2 jahon urushida juda katta foyda bilan chiqadi. 1 jahon urushining yakunlarini eslasangiz, Amerika Qo'shma Shtatlari bankirlari 1 jahon urushidan 36 milliard dollarlik foyda bilan chiqqan edi. 2 jahon urushida esa bu daromad undan ham oshib ketgan edi. Endi 2. Savolga e'tiborni qaratamiz. Urushdan keyin AQSh iqtisodiy rivojlanishining o'ziga xos tomonlari nimalardan iborat edi? Javobimizni tekshirib olamiz. Amerika Qo'shma Shtatlarida harbiy ishlab chiqarishning konversiya usuli amalga oshiriladi. Konversiya usulini esingizga oling. Ya'ni bu harbiy turdagi mahsulot ishlab chiqaradigan korxonalarni tinch hayotdagi mahsulotlar ishlab chiqarishga o'tilishi. Ya'ni 1940 yillarning oxiridan boshlab barqaror va to'xtovsiz o'sish jarayoni AQShning iqtisodiy tizimidagi o'ziga xos bo'lgan jihati bo'lib hisoblanadi. 50-chi yillarda Amerika iqtisodiyoti boshqa g'arb davlatlari iqtisodiyotiga nisbatan sekin o'sganligiga qaramasdan, u barcha ko'rsatkichlar bo'yicha haqiqiy iqtisodiy yetakchi davlat bo'lib qolaverdi. Endi navbat 3-savolimizga.
Reagan ekonomika va Ronald Reagan davridagi iqtisodiy o'sishning sabablari nima dedi? Keling, bu savolga javobni birgalikda tekshirib ko'ramiz. 1980-yilgi prezidentlik saylovlarida g'alaba qozongan Ronald Reagan ma'muriyati inqirozdan chiqish yo'llarini topishga urinib ko'radi va u quyidagi islohotlarni amalga oshiradi. Ya'ni davlatning iqtisodga aralashuvini cheklaydi. Sarmoya kiritish uchun katta soliq imtiyozlarini joriy qiladi. Xususiy tashabbus rag'batlantiriladi. Natijada bu va bir qator tadbirlar Amerika tarixida Reagan ekonomika nomini oladi. Keyingi savolga yuzlanamiz. Demak, nuqtalar o'rniga qaysi davr haqida gapirilayotganini topishingiz kerak bo'ladi. Demak, davri AQSh uchun yaxshi natijalarni olib keldi. Davri AQSh uchun yaxshi natijalar olib keldi. Inflyatsiya pasaydi, ishsizlik kamaydi, iste'mol buyumlariga talab ortdi, chet el kapitalining kirib kelishi ancha kuchaydi. Aytingchi, bu qaysi davr haqida gapirilmoqda? Albatta, bu Ronald Reagan davri haqida gapirilmoqda. Keyingi savolga yuzlanamiz. Ikkinchi jahon urushidan so'ng Amerika Qo'shma Shtatlari tashqi siyosatidagi asosiy ustuvor prinsiplar qaysilar edi? Jahonda yetakchilik mavqeini egallab olgan Amerika Qo'shma Shtatlari 2-jahon urushidan keyin dastlabki yillarda ikkita tamoyilning uyg'unlashishi asosida faol tashqi siyosat olib bordi. Bilamizki, 2-jahon urushidan keyin Amerika Qo'shma Shtatlari iqtisodiy, siyosiy jihatdan dunyodagi eng yetakchi gegemon davlatlardan biri hisoblandi va Yevropaning ikkiga bo'linishi tarafdorlaridan kapitalistik dunyo davlatlari Amerika Qo'shma Shtatlari tarafdorlari va sotsialistik dunyo davlatlari esa SSR tarafdorlari bo'lib ajraldilar. Xo'sh, Amerika tashqi siyosatidagi ikkita ustuvor vazifa nimalardan iborat edi? Birinchisi, AQSh kuch yordamida o'zlariga ma'qul bo'lmagan o'zgarishlarga qarshilik ko'rsatdi. Demak, Amerika manfaatiga to'g'ri kelmaydigan har qanday voqea, hodisa, harakatlarga Amerika Qo'shma Shtatlari hukumati qarshilik ko'rsata oldi. Va ikkinchisi, qarshilik qilish mumkin bo'lmagan hollardagi vaziyatlarga moslashib, ulardan o'zlariga saboq olishga intildilar. Keyingi savolga yuzlanamiz. Demak, NATO qanday tashkilot? Menimcha barchangizning javobingiz bir xil bo'lsa kerak. NATO ayrim Yevropa va Shimoliy Amerika davlatlari tomonidan 2-jahon urushidan so'ng 1949-yilning aprelida tashkil topgan Shimoliy Atlantika shartnomasi harbiy siyosiy ittifoqi hisoblanadi. NATOni tashkil etishdagi asosiy tashabbuskor davlat bu Amerika Qo'shma Shtatlari edi. Keyingi savolimiz, demak, Sovet Ittifoqiga bag'ishlanadi. 2-jahon urushi SSR uchun qanday yakunlandi? Javoblarimizni tekshiramiz. Demak, 2-jahon urushi Sovet tarixshunosligida 1941-yilning 22-iyunidan 1945-yilning 9-mayiga qadar davom etgan Germaniya va Sovet Ittifoqi o'rtasida davom etgan urush Ulug' Vatan urushi deb e'tirof etiladi. Va bu urushda Sovet xalqlari juda ham katta talofat ko'radilar. SSR 2-jahon urushi bo'yicha eng ko'p aholisidan, ya'ni 27 million nafar Sovet fuqarolaridan ajraladi. 12,5 million kishi nogiron bo'lib qoladi. Mamlakat juda katta moddiy zarar ko'radi. Xalqaro miqyosda SSRning roli keskin oshganligiga u dunyoning qudratli davlatlardan biriga aylanganiga qaramasdan urush Sovet xalqi uchun juda
qimmatga tushadi. Shunchalar ko'p hudud vayron qilingan ediki, hattoki ularni tiklash uchun bir necha 10 yilliklar kerak bo'ldi. Demak, keyingi savolga yuzlanamiz. Kommunistik partiyaning 20-siyezdida Stalin shaxsiga sig'inishning fosh etilishi ijtimoiy ongga qanday ta'sir ko'rsatdi? Demak, Stalin kimligi esingizda bor. Xo'sh, 20-siyezda Stalin shaxsiga sig'inishning fosh etilishi ommaning ongiga qanday ta'sir ko'rsatdi? Javoblarga yuzlanamiz. Jamiyatni siyosiy liberallashtirish boshlandi. 1956-yil fevralida Kommunistik partiyaning 20-siyezdida, demak, uning rahbari Nikita Xrushchev tomonidan shaxsga sig'inish va uning oqibatlari to'g'risidagi nutq so'zlandi. Va bu nutqida u Sovet totalitar davlatining xarakterini, Stalin va uning sheriklari amalga oshirgan jinoyatlarni ochib tashladi. Shaxsga sig'inishning mohiyati va ko'lamini anglash jarayonini boshlab berdi. Albatta, bu xalqning ongiga ta'sir ko'rsatdi. Natijada jamiyatda bu muammolarni keng miqyosda muhokama qilish boshlandi. Stalin davrida qatag'on qilinganlarni oqlash jarayoni ommaviy tus oldi. 20-siyezd xalqaro kommunistik harakatning inqirozini boshlab berdi va sotsialistik tuzum oxirigacha bu inqirozdan chiqishning iloji bo'lmadi. Keyingi savolimizga yuzlanamiz. Demak, iliqlik davrida SSR iqtisodiy rivojlanishida qanday yangi tendensiyalar paydo bo'ldi? Iliqlik davri, demak, bu Nikita Xrushchev davri hisoblanadi. Xo'sh, qanday o'zgarishlar paydo bo'ldi? Javobga yuzlanamiz. Bu davrda Sovet totalitar tizimini isloh qilish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirildi. Xalq iste'mol buyumlari ishlab chiqarish ko'paydi. Uy-joylar qurilishi jadallashtirildi. Maoshlar oshirildi. Oziq-ovqat muammosini hal qilish uchun qishloq xo'jaligi solig'ini pasaytirish, boqimanda qarzlardan voz kechish, kolxozchilarning tomorqalarini kengaytirish, qishloq xo'jalik mahsulotlariga davlat xarid narxlarini va kolxoz bozori imkoniyatlarini oshirish, shuningdek, qishloqqa texnika yetkazib berish uchun kapital mablag'larini ko'paytirish ko'zda tutilgan edi. Bu juda ham katta ijobiy o'zgarishlar. Qozog'iston, Sibir va Volga bo'yidagi qo'riq va bo'z yerlarni o'zlashtirish jadallashtirildi va bu orqali g'alla yetishtirishni ko'paytirishga juda katta e'tibor qaratildi. Natijada 1950-yillarning ikkinchi yarmida qishloq xo'jaligi mahsulotlarini ishlab chiqarish keskin oshdi. Keyingi savolga yuzlanamiz. Turg'unlik davrining Sovet davlati tarixidagi rolini qanday baholash mumkin? Javoblarimizni solishtiramiz. Brejnev hokimiyatda turgan yillari, ya'ni 1964-1982 yillarning dastlabki 10 yili iqtisodiy islohotlarni davom ettirish va jadal rivojlantirish yillari bo'ldi. Ammo 1970-yillarning ikkinchi yarmidan jamiyatda boshlangan inqiroz Sovet davlati tarixida turg'unlik davri nomini oldi. Navbatdagi savolga yuzlanamiz. Nima uchun Sovet jamiyatini demokratlashtirish SSRning parchalanishiga olib keldi? Va suratda ko'rgan bo'lsangiz, ushbu g'oyalarning, ya'ni qayta qurish siyosatining asosiy mohiyatini ilgari surgan lider, demak, Mikhail Sergeyevich Gorbachev tasvirlangan. Javoblarimizni tekshirib ko'ramiz. 1987-yilda Mikhail Sergeyevich Gorbachev e'lon qilgan qayta qurish, ijtimoiy hayotni demokratizatsiyalash va oshkoralik siyosati ommaning siyosiy faolligini keskin oshirib yubordi. Oshkoralik tufayli o'zgarishlarning muhim omiliga, g'oyalar va orzularning ifodachisiga aylangan matbuot jamiyatning ma'naviy ozod bo'lishida, o'tmishni va yuz berayotgan hodisalarni anglashida juda katta rol o'ynadi. Ayni paytda bu hodisalar Sovet xalqlarining milliy o'zlikni anglash,
milli mustaqillikka intilish jarayonini jadallashtirdi va SSRning parchalanib, tarqalib ketishiga sabab bo'ldi. Qolaversa, buning iqtisodiy mohiyatiga e'tibor beradigan bo'lsak, Mikhail Sergeyevich Gorbachev ilgari surgan qayta qurish siyosatining asl mohiyati va uning ilgari surgan prinsiplari bu aslida sotsialistik tuzumda demokratik tamoyillarni olib kirish bilan barobar edi. Natijada sotsialistik tuzum o'z-o'zidan iqtisodiy inqirozga uchrayotgan bir paytda tadrijiy yo'l bilan Sovet ittifoqi parchalanib ketishiga sabab bo'ldi. Keyingi savolimiz: Varshava tinchlik shartnomasi qanday maqsadda tuzildi? Demak, Varshava tinchlik shartnomasi haqida ma'lumot beramiz. Biz yuqorida aytganimizdek, NATO harbiy siyosiy ittifoqi bu kapitalistik dunyo davlatlarining ittifoq birlashmasi edi. Ularga qarama-qarshi o'laroq 1955-yilda ikkinchi jahon urushidan so'ng sotsialistik lagerda, ya'ni SSR va Sharqiy Yevropadagi sotsialistik davlatlar tomonidan tuzilgan harbiy siyosiy ittifoq bu Varshava shartnomasi tashkiloti bo'ldi. Keyingi savolimiz: Mustaqil davlatlar hamdo'stligi qachon tashkil topdi? Buni barchangiz bilsangiz kerak. Demak, Mustaqil davlatlar hamdo'stligi 1991-yil 8-dekabrda uch slavyan davlat rahbarlari, ya'ni Minsk shahrida Rossiya, Ukraina, Belarusiya rahbarlari 1922-yilda tuzilgan ittifoq shartnomasini bekor qilib, Mustaqil davlatlar hamdo'stligi tuzilganligini e'lon qiladilar. Va bu tashkilotga Gruziya, Latviya, Litva va Estoniyadan boshqa barcha sobiq Sovet respublikalari a'zo bo'lib kiradilar. Keyingi savolimiz: korrupsiya so'zining ma'nosini izohlang. Demak, korrupsiya mansabdor shaxs tomonidan o'z lavozimini, vakolatlarini suiiste'mol qilish yoki o'z lavozimidan davlat, jamiyat manfaatlariga zid ravishda foydalanish, pora olish, berish jarayoniga aytiladi. Bugungi kunda yurtimizda aynan korrupsiyaga qarshi keng miqyosda kurash olib borilmoqda. Keyingi savolga yuzlanamiz. Bu savolimiz, demak, mavzularimizni yakuni sifatida olgan bilimlarimizning, demak, yakuniy xulosasini yasaydigan, siz bajarishingiz lozim bo'lgan vazifa hisoblanadi. Demak, 1946-1991 yillarda SSR va Amerika Qo'shma Shtatlari mavzulari bo'yicha olgan bilimlaringizni Venn diagrammasi orqali izohlang, ya'ni taqqoslash, solishtirish, ikkala davlatning iqtisodiy, siyosiy, harbiy hamda tashqi siyosatini diagramma orqali taqqoslab, solishtirib chiqishingiz kerak bo'ladi. O'ylaymizki, bugungi savol-javoblarimiz orqali yuqoridagi mavzular bo'yicha bilimlaringizni mustahkamlab, takrorlab oldingiz. Aziz o'quvchilar, shuning bilan bugungi darsimizga yakun yasaymiz va keling, birgalikda olgan ballaringizni tekshirib ko'ramiz. Demak, to'g'ri javoblar uchun qoniqarli natija 8tadan 10 ta to'g'ri javobga, yaxshi natija 11 tadan 12 ta to'g'ri javobga va a'lo natija 13 tadan 15 ta savolga berilgan to'g'ri javobga beriladi. Bilimlaringizni sinab, o'z bahoyingizni bilib oling. Kamchiliklarni to'ldirib, kitob orqali ma'lumotlarni boyitib boring. Hurmatli o'quvchilar, bugungi darsimiz shuning bilan o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling. Guten Tag, liebe Schüler, wir beginnen unseren Deutschunterricht und wir sprechen heute über das Thema Erfolg haben. Ja, jeder Mensch hat eigenen Erfolg und hier haben wir irgendwelche zwei Sportlerinnen und wir sehen, dass sie gewonnen haben und Medaillen zeigen uns.
So, und hier haben wir neue Wörter. Bereitet ihr bitte Ihre Hefte und schreiben Sie bitte mit. Erste Wort plaudern bedeutet reden, sprechen. Ja? Können wir anders sagen? Wir plaudern, wir unterhalten uns. Der Rat bedeutet der Weg oder der Vorschlag. Ausgezeichnet. Ausgezeichnet, das versteht man, dass auch sehr gut, genial, großartig ist. Das Geben, das Sein, Vorhandensein. Sich überlegen, das heißt auch in Ruhe nachdenken über. Der Gruppengenosse, das ist auch der Gruppenteilnehmer, ja, oder der Freund in der Gruppe. Unterstreichen, das kann man auch sagen, markieren. Ja, wir machen in dem Text solche Arbeit, wir markieren die Wörter. Der Teilnehmer, das ist eine Person oder Gruppe, die an einem Ereignis oder einer Veranstaltung beteiligt ist. Die Verminderung, das heißt kleiner, weniger, geringer machen, ja? Und das Feedback, Reaktion, die jemanden anzeigt, dass ein bestimmtes Verhalten, eine Äußerung und vom Kommunikationspartner verstanden wird. Und weiter. Das Mitglied, das ist auch der Teilnehmer. Oder hier steht man auch Angehöriger einer Gemeinschaft, eines Familienverbandes, ein Mitglied der Familie, ja? Zum Beispiel Vater oder der Sohn. Kommunizieren, das können wir auch sprechen sagen. Sprechen, umgehen. Der Vorschlag, das ist die Empfehlung oder der Rat. Zur Verfügung, die Verpflichtung, Entschuldigung. Verantwortlich sein, gezwungen sein, etwas zu machen, ja, das muss man machen. Zur Verfügung stellen, einsetzen oder geben. Hervorheben, betonen. Die Stimmung, das ist auch die Atmosphäre, die Laune. Bemerken, wir können sagen, erkennen. Besprechen, diskutieren. Veranlassen, dafür sorgen, dass etwas Bestimmtes geschieht, getan wird. Und verwundert sein, überrascht sein. Ja, das ist unerwartet für uns. So, und hier haben wir einen Text und hier stehen die Wörter, die wir früher haben und wir müssen auch hier die Synonyme suchen. Wir lesen zuerst diesen Text und dann bestimmen wir, welches Wort zum welchen Synonym passt. Wie man ein wirksamer Mannschaftsführer wird. Hören Sie Ideen Ihrer Gruppe nicht auf. Vermeiden Sie Ausdrücke wie ja, aber oder haben wir bereits das versucht. Denken Sie an jede Idee, die Sie haben, unterstützen Sie alle Mitglieder. Kommunizieren Sie regelmäßig, wenn Sie kritisch sind oder Sie die Ideen von anderen sofort aufhören. Wird Ihre Gruppe zweifeln, Vorschläge, die dort wird, mindestens eine Verpflichtung hat. Das ist eine gute Idee. So, hier steht schon Synonym zum Wort plaudern, ja, Nummer 3, kommunizieren. Und dann haben wir Nummer 1. Denken Sie. So, welche Variante passt dazu? Was sehen Sie? Ja, natürlich, das ist überlegen Sie sich. Dann haben wir auch Nummer 2. Alle Mitglieder. So, welche Varianten sehen Sie, die Kinder? Welche passt dazu? Wir korrigieren. Alle Teilnehmer. Ja, Mitglieder, das sind auch die Teilnehmer. Dann haben wir Nummer 4. Vorschläge. Wir haben auch über dieses Wort gesprochen und hier haben wir auch Synonym an dieser Seite und das ist Rat. Aber das Synonym steht nicht in Pluralform, aber das auch passt. Und eine gute Idee, das ist auch ein Adjektiv und wir haben hier nur ein Adjektiv ausgezeichnete und das wird zum fünften passen. So, das ist eine ausgezeichnete Idee, können wir auch das so sagen. Und das gibt weiter. Wenn Sie Feedback zur Verfügung stellen, teilen Sie das Schlechte oder das Gute mit. Es ist immer schwer, Kritik zu hören. Aber wenn Sie die guten Dinge auch hervorheben, macht es das Schlechte ein wenig leichter. Bringen Sie außerdem klare Vorschläge ein, wie sich Ihre Mannschaftsmitglieder verbessern können. Sie müssen nicht Ihnen alle Lösungen geben, stattdessen die Gruppe führen, indem Sie Ihre Kenntnisse und Erfahrung teilen. So. Wir stellen unsere ersten fünf
Zahlen und dann werden wir weiterarbeiten. So, Nummer 6 zur Verfügung stellen. Ja, hier haben wir auch dazu Synonym und das war in unserem Wortschatzarbeit. Und es ist das Geben. Dann geht 7. Hervorheben. Wir haben auch darüber gesprochen und wir haben hier auch ein Verb dazu und es ist unterstreichen. Und Mannschaftsmitglieder ist auch Synonym zum Wort Gruppengenossen. Gruppe, das ist auch eine Mannschaft. Ja, und Genossen sind die Freunde oder Mitglieder können sein. Und diese Variante ist Nummer 8. So, und jetzt dritter Teil. So, diese vier Wörter sind geblieben und wir müssen richtig für sie Synonyme finden. C. Seien Sie begeistert und Ihre Helfer werden diese positive Stimmung fangen. Als Führer achten Sie auf die Gruppenmitglieder, wenn Sie bemerken, dass die Motivation der Gruppe und Produktionsniveaus in Zusammenbruch sind, ist das Ihr Weckruf. Haben Sie eine Sitzung zu besprechen, dass welche Bedürfnisse geändert zu werden und wirklich zu hören, was Ihre Mannschaft sagen muss, wenn Sie denken, dass Sie harte Zeiten haben, das zuzulassen, veranlassen können, dass Sie Ihre schreiben, Kommentare zu Papier stattdessen. Es ist wichtig, in der Melodie mit Ihrer Gruppe zu bleiben. Sie können davon verwundert sein, dass Sie sagen sollen und es konnte heftig verschiedene Perspektiven von Ihren eigenen sein. So, wir haben hier 9. positive Stimmung. Und Stimmung, das ist eine Laune oder eine gute Atmosphäre, positive Atmosphäre. Und das ist Nummer 9. Weiter, 10. Bemerken. Oder erkennen, ja, das ist auch ein gutes Synonym dazu. So, das ist 10. Und dann 11. Besprechen. Und hier haben wir nur ein Verb, das dazu passen kann. Das ist diskutieren. Und Feedback. Ja, das ist 11. Wort und passt zum Wort Kommentare. Ja. Und jetzt müssen wir dieser jeder Teil richtig benennen. Wir haben dazu drei Titel. Erste ist, versucht positiv zu sein. Stellt konstruktive Kritik zur Verfügung. Schätzt die Ideen eurer Gruppe. Ja, Punkt. Und jetzt denken Sie bitte, welcher Titel passt zum ersten Teil. So, Kinder, habt ihr nachgedacht und jetzt korrigieren wir. Dazu passt dritte. Titel, schätzt die Ideen eurer Gruppe. Weiter zum Text B, welcher Titel passt? Erste, erinnere ich, versucht positiv zu sein. Zweite, stellt konstruktive Kritik zur Verfügung. Dritte ist schon war im ersten. Ja? Und jetzt denken Sie bitte, welcher passt dazu am besten? Und wir korrigieren. Das ist Nummer 2. Ja, hier ist die Rede über Kritik und hier sehen wir auch das Wort Kritik. Ja, wir müssen das gut verstehen. So, und dritte natürlich ist, passt dazu Nummer 1, versucht positiv zu sein. So, Kinder, wir haben unsere Textarbeit gut erfüllt und jetzt kommen wir zur Grammatik. Und in Grammatik haben wir Übungen immer mit Satzreihen. Wir müssen die Sätze bilden und achten wir auch das Verbstelle. So, hier in jedem Satz steht schon Konjunktion, denn wir müssen richtig die Sätze verbinden. Ja, lesen Sie bitte aufmerksam diese Sätze und machen Sie bitte diese Übung selbstständig. Dazu haben Sie 5 Sekunden Zeit. Die Zeit geht los. So, Kinder, und jetzt korrigieren wir. Wie haben Sie diese Übung ausgefüllt? So, erstens. Ich fahre entweder heute allein aufs Land oder morgen fahren wir aufs Land zusammen. Nummer 2. Inhaltlich ist Ihr Aufsatz recht gut, doch es gibt darin viele sprachliche Fehler. Nummer 3. Karim ist mein bester Freund,
Darum sagt mir immer die Wahrheit ins Gesicht. Darum immer beeinflusst auf das Verb. Nummer 4. Wir haben das durchgenommene Material gut wiederholt und jetzt können wir zu einem neuen Thema übergeben. Nummer 5. Bald ist sie lustig, bald ist sie traurig. Sie will gut Klavier spielen, deshalb übt sie täglich viel. Ja, deshalb wie darum. Beeinflusst auf das Verb. Und 7. Das Thema des Gesprächs war sehr interessant, dennoch wollte er es meiden. Dennoch hat auch das Verb zu sich gezogen. Und jetzt haben wir ein Interview mit Jan Ziel und dann haben wir einige Aufgaben auch dazu. So, wir lesen zusammen, bitte aufmerksam. Jan, du bist Mitglied in einer erfolgreichen Band. Womit begeistert ihr eigentlich eure Fans? Unsere Fans können sich vor allem in unseren Texten wiederfinden, weil wir ja auch selber alle noch Jugendliche sind. Es freut mich natürlich sehr, wenn dann ein Fan zu mir kommt und sagt, hey, mit dem Song habt ihr genau das ausgedrückt, was ich gerade fühle. Wir wollen mit unseren Texten nicht erwachsener klingen, als wir sind, sondern wir wollen einfach nur Dinge sagen, die uns beschäftigen. Ja, hattet ihr denn jemals den Traum, berühmt zu werden? Wir haben das nie erwartet, aber natürlich ist es ein Traum, mit seiner Musik vor vielen Leuten aufzutreten, bekannt zu sein und eigene CDs zu verkaufen. Und was gerade mit uns passiert, ist ja auch schon wie ein Traum. Wir reisen viel, treffen viele Leute und können unser liebstes Hobby, die Musik mit vielen teilen, das ist einfach das, was wir am liebsten tun. Und dritte Frage. Hast du manchmal Angst, der Erfolg könnte möglicherweise auch schnell wieder vorbei sein? Ich habe im Moment keine Zeit dafür, mir große Sorgen zu machen. Wir versuchen jetzt diesen Traum zu erleben und zu genießen. Trotz der Arbeit macht uns der Erfolg sehr viel Spaß. Und jetzt haben wir die Aufgaben. Sie sehen wieder dieses Interview und hier entsteht eine Tabelle. Und Sie müssen bestimmen. Ist der Satz richtig oder falsch? Und dazu auch beweist der Satz aus dem Text. Erste, die Texte der Band sollen erwachsen klingen. Zweite, die Gruppe war sich vom Anfang an sicher, berühmt zu werden. Und dritte, nach den Konzerten können die Jünger viele Städte kennenlernen. So, lesen Sie bitte noch einmal diesen Abschnitt und dann wählen Sie bitte die Antwort. So, hier sehen wir, wir wollen mit unseren Texten nicht erwachsener klingen, als wir sind. Und das heißt, das erste Satz ist falsch. Ja, und jetzt gehen wir zum zweiten Teil. Und hier haben wir auch diese Tabelle. So, erste Variante ist schon ausgewählt, es ist zweite und dritte geblieben. Die Gruppe war sich von Anfang an sicher, berühmt zu werden. Nach den Konzerten können Sie junge viele Städte kennenlernen. So, lesen Sie bitte wieder diesen Abschnitt aufmerksam und dann entscheiden Sie sich bitte, welcher Satz passt am besten und oder welcher Satz ist richtig oder falsch ist. So, und wir müssen dann im Text das sehen. Wir haben das nie erwartet, aber natürlich ist es ein Traum, mit seiner Musik vor vielen Leuten aufzutreten, bekannt zu sein und eigene CDs zu verkaufen. So, was können wir auswählen? Das zweite Satz ist falsch. Und dritter Satz, wir reisen viel, treffen viele Leute. Und das heißt, das dritte Satz ist richtig. So, unsere Aufgabe ist gut erfüllt und jetzt bekommen Sie eine Arbeit, selbstständige Arbeit. Sie müssen einen Text zum Thema Meine Freunde, meine Erfolge schreiben. Wir sehen uns im nächsten Mal. Heutige Stunde ist zu Ende. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Auf Wiedersehen. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan 10-sinf algebra darsida y barobar sinus x, y barobar kosinus x funksiyalar va ular yordamida
modellashtirish mavzusini o'rganamiz. Demak, mavzuni yozib olgan bo'lsangiz, unda boshladik. Dastlab mustaqil bajarish uchun berilgan topshiriqlarni tekshirishdan boshlaymiz. 115-mashq. Quyidagilardan qaysi biri davriy jarayonni ifodalaydi? Ya'ni quyida berilgan funksiyalardan qaysilari davriy funksiyalar hisoblanadi? Demak, A, B, C, D, E hamda F rasmlarda bizda 6 ta jarayon berilgan. A rasmida ko'rinib turibdiki, demak, bunda funksiyamiz davriy takrorlanadi. Ya'ni jarayonimiz davriy jarayon. Demak, A davriy jarayon ekan. B funksiyamizga to'xtaladigan bo'lsak, B funksiyamiz ham davriy, ya'ni 0 dan 3 gacha o'sadi va yana 0 qiymatni qabul qilib, yana 3 dan 6 gacha bo'lgan x qiymatlarda o'sib boshlaydi va shu tariqa funksiyani davom ettiradigan bo'lsak, demak, jarayonlarimiz davriy hisoblanadi. CC. CC da ham demak ko'rinib turibdiki, bu davriy jarayonni ifodalaydi. Funksiyani qaraydigan bo'lsak, grafik o'zini-o'zi takrorlab boshladi ma'lum bir intervalda. Demak, D sharti. D sharti davriy emas. Ya'ni unda uzilish nuqtalari mavjud. Uzilish nuqtalarini biz ekrandagi rasmdan ko'rishimiz mumkinki, bu doiraning ichi bo'yalmagan nuqtalarda funksiyamiz uzilishga ega. Y rasm. Y rasmda esa biz bu funksiyamiz grafigi silliq chiziqdan iborat. Bunda ko'rinib turibdiki, 0 dan 5 gacha va 10 dan 15 gacha bo'lgan oraliqda funksiyamiz takrorlandi. İkinci tomondan qaraydigan bo'lsak, OX o'qini pastki qismida, ya'ni 5 u 10 hamda 15 u 20 oraliqda ham intervalda bu funksiyamiz takrorlandi. Demak, jarayonimiz davriy hisoblanadi. Va F. F da ham xuddi shunday xulosa chiqarishimiz mumkin. Ya'ni F rasmda berilgan jarayonlar ham davriy jarayonlar hisoblanadi. Ana endi mavzuga to'xtalamiz. Y barobar sinus x va y barobar kosinus x funksiyalar. Dastlab bizga to'g'ri burchakda 3 burchak berilgan, ya'ni birinchi rasmda. Uni katetlari A va B, ya'ni to'g'ri burchakni hosil qilgan tomonlarni biz katetlar deb atar edik. Va o'sha ikkala katetlarni tutashtiruvchi kesma, ya'ni tutashtirgan tomonimiz esa bizda gipotenuza deyilar edi. Bu bizga geometriya kursidan ma'lum. Demak, alfa deb A katetga qarama-qarshi burchakni belgilaymiz. Ya'ni A katetni qarshisidagi burchak alfa ko'rinishda belgiladik. U holda burchak sinusi va burchak kosinusi tarifidan sinus alfa barobar qarshisidagi katetni gipotenuzaga, ya'ni A ni C ga nisbatiga teng. Kosinus alfa esa yopishgan, ya'ni shu burchakka yopishgan katetni gipotenuza, ya'ni C ga nisbati. Demak, bundan kosinus alfa barobar B taqsim C ligi kelib chiqadi. Ana endi bu yuqoridagi birinchi tenglikdan biz A ni topib olsak, u holda C tenglikni ikkinchi tomoniga ko'paytma shaklida o'tadi. Ya'ni A barobar C ko'paytirib sinus alfa, a ikkinchidan B ni topadigan bo'lsak, demak B barobar C ko'paytirib kosinus alfa ga tengligiga kelib chiqdi. Ana endi xuddi shu uch burchakda biz gipotenuza, ya'ni C ni 1 ga tenglashtirib oladigan bo'lsak, u holda bizda quyidagi uch burchagimiz hosil bo'ladi. Ya'ni mos B tomonimiz 1 ko'paytirib kosinus alfa, bu kosinus alfa ga teng, hamda uni qarshisidagi katetimiz A tomonimiz esa 1 ko'paytirib sinus alfa ga teng. Gipotenuza esa rasmda ko'rib turgandek 1 ga teng. Bu uch burchakni biz 9 sınıf algebra kursiga asosan, ya'ni birlik aylanada ham tasvirlashimiz mumkin. Unda quyidagi ko'rinishda ifodalanadi. Birlik aylanada tasvirlaydigan bo'lsak, demak, bunda A nuqtamiz berilgan. A nuqtamiz ikkita x va y koordinatalariga ega. Bundan A nuqtani x, ya'ni absissasi kosinus alfa ga teng bo'lsa, y sinus alfa ga teng. Davom etamiz. Alfa burchakning sinusi deb 1 0 nuqtani koordinatalar boshi atrofida alfa burchakka burish natijasida hosil bo'lgan A alfa nuqtaning ordinatasiga aytiladi va
sinus alfa kabi belgilanadi. Xuddi shunday alfa burchakning kosinusi deb 1-0 nuqtani koordinatalar bosh atrofida alfa burchakka burish natijasida hosil bo'lgan a alfa nuqtaning absissasiga aytiladi va kosinus alfa kabi belgilanadi. Demak, buni rasmini quyidagi ko'rinishda olishimiz mumkin. Bunda a alfa nuqtamiz 2-chorakda, 2-rasmda esa 3-chorakda va 3-rasmda demak 4-chorakda joylashgan. To'g'ri burchakda 3 burchakda Pifagor teoremasiga ko'ra a kvadrat plus b kvadrat barobar c kvadrat shart o'rinli edi. Ya'ni katetlar kvadratlarning yig'indisi gipotenuzani kvadratiga teng edi. Demak, bundan a tomonni c ko'paytiruv sinus alfa, ya'ni c ni ham avvalgi shartdagidek 1 ga teng deb oladigan bo'lsak, u holda a barobar sinus alfa, b barobar esa kosinus alfa ga tengligini hosil qilamiz. Bundan Pifagor teoremasi demak o'rinli bo'ladi. Ya'ni a ni o'rniga sinus alfani, b ni o'rniga kosinus alfani va c ni o'rniga 1 qiymatlarni olib borib qo'yadigan bo'lsak, u holda sinus kvadrat alfa plus kosinus kvadrat alfa barobar 1 degan birinchi tengligimiz, ya'ni asosiy trigonometrik ayniyatimiz hosil bo'ladi. Bunda alfani qiymati albatta berilgan quyidagi 0 va 360 gradus oralig'ida. Alfa markaziy burchakka mos yoy uzunligi, o'sha yoy gradusga nisbati shu burchakning radian o'lchovi deyiladi. Graduslarda berilgan alfaning, ya'ni alfa burchagimizning radian o'lchovi pi taqsim 180 gradus ko'paytiruv alfa ga teng bo'ladi. Agarda alfa burchagimiz radianlarda berilib, uni graduslarda ifodalash talab etiladigan bo'lsa, demak bizga u holda 180 gradus taqsim pi ko'paytiruv alfa ko'rinishidagi formulamiz bizga yordam berar ekan. Ana endi sizlar bilan ko'p hollarda uchraydigan burchaklarning radian o'lchovlaridagi jadval, ya'ni qiymatlarni keltiramiz. Bizda demak dastlab birinchi qatorda ko'rinib turibdiki, bu graduslarda, ya'ni 0, 30, 45, 60, 90, 180, 270 hamda 360 graduslar. Ana endi xuddi shuni radiandagi qiymatlari, ya'ni 0, pi taqsim 6, pi taqsim 4, pi taqsim 3 hamda 90 gradusda pi taqsim 2, 180 gradus demak pi ga teng bo'ladi. 270 da 3 pi taqsim 2 va 360 gradusda bu 2 pi ga teng bo'lar ekan. Ayrim alfa burchakning sinus va kosinus qiymatlarini topamiz endi. Dastlab alfa barobar 0 bo'lsin. Bizga demak 5-rasmdagi kabi burchak berildi. Bunda mos nuqtani, demak, absissasi 1 ga teng. Absissamiz deganimiz bizda demak kosinus alfa ga teng edi. Kosinus alfa 1 ga teng, sinus alfa, ya'ni nuqtani ordinatasi esa 0 ga tengligi 5-rasmdan ko'rinib turibdi. Demak, 5-rasmda ko'rib turganingizdek, 1 0 nuqtani, demak, sinus 0 gradusda 0 ga teng hamda kosinus 0 gradusda 1 ga tengligini bilib oldik. İkincisi, alfa barobar pi taqsim 6, ya'ni 30 gradusda. Bunda 6-rasmda ko'rinib turgandek, bizda birlik aylanida to'g'ri burchakda 3 burchak hosil bo'ladi. To'g'ri burchakda 3 burchakda 30 gradusga qarshidagi katet gipotenuzani yarmiga teng edi. Shuning uchun, demak, sinus pi taqsim 6 da, ya'ni sinus 30 gradusda 1 taqsim 2 ga tengligini hosil qilamiz. Buni orqali biz asosiy trigonometrik ayniyatdan foydalanib, kosinus pi taqsim 6 dagi qiymatini esa quyidagi formuladan bilib olamiz. Demak, kosinus pi taqsim 6, ya'ni 30 gradusdagi qiymati bu kvadrat ildizosida 3 taqsim 2 ga teng ekan. Ana endi uchinchisi, alfamiz pi taqsim 4 ga, ya'ni 45 gradus bo'lsin. Bunda 7-rasmda ko'rinib turganidek, birlik aylanamizda to'g'ri burchakli teng yonli 3 burchak hosil bo'ladi. Bunda teng yonli 3 burchakda demak tomonlari x deb belgilab oladigan bo'lsak, u holda ikkala tomonimiz ham x bo'ladi va Pifagor teoremasidan foydalanadigan bo'lsak, x kvadrat plus x kvadrat barobar 1 tenglikni qanoatlantirishi kerak. Bundan x ni topadigan bo'lsak, x imiz demak kvadrat ildizosida 2 taqsim 2 ga tengligi kelib chiqdi. Bu nuqtani, ya'ni a alfa nuqtamizni mos alfa barobar pi taqsim 4, ya'ni 45 gradusdagi
Koordinatalar yani x hamda y'lari bir-biriga teng. Yani sinus pi taqsim 4 hamda kosinus pi taqsim 4 bir-biriga tengligidan bu ikkalasini ham 45 gradusdagi qiymatlari kvadrat izosida 2 taqsim 2 ga teng ekan. Endi 4-chisi. Alfa barobar pi taqsim 3, ya'ni 60 gradusda. Bunda ham xuddi rasmdagidek hisoblab olamiz. Ya'ni 60 gradus bo'lsa, ana endi unda uni ikkinchi burchak, ya'ni 90 gradusga teng bo'lmagan ikkinchi burchak, uch burchakni 30 gradusga teng. Bundan qiymatimiz 30 gradusda, demak, berilgan uch burchakni kateti gipotenuzani yarmiga teng bo'ladi. Bundan kosinus pi taqsim 3 tagi qiymati 1 taqsim 2 ga, asosiy trigonometrik koordinatda esa sinus pi taqsim 3 tagi qiymati kvadrat iz ostida 3 taqsim 2 ga tengligi kelib chiqadi. 5-chisi alfa barobar pi taqsim 2, ya'ni 90 gradusda. Rasmdan ko'rinib turibdiki, nuqtamiz ordinata o'q, ya'ni y o'q bilan ustma-ust tushdi. Bunda nuqtaning koordinatasi 0 u 1 ga teng bo'ladi. Demak, absissasi 0, ordinatasi 1 ga teng. Absissamiz kosinusni ifodalagan uchun kosinus pi taqsim 2 da 0 ga teng. Sinusimiz esa pi taqsim 2 da 1 ga tengligi kelib chiqadi. Va 6-chisi alfa barobar 2 pi taqsim 3, ya'ni 120 gradus, alfa barobar 3 pi taqsim 4, 135 gradus hamda alfa barobar 5 pi taqsim 6, 150 gradus bo'lgandagi hollarni ham quyidagi rasm orqali, demak, bilib olishimiz mumkin ekan. Alfa barobar pi, ya'ni 180 gradusli holdagini kosinus minus 1 ga, sinus esa 0 ga teng ekanligini isbotlash va mos rasmlarni chizish esa siz aziz o'quvchilarni o'zingizga mustaqil bajarish sifatida havola qilamiz. Bunda demak burchakni qiymatlari keltirilgan gradus hamda radianlarda va birlik aylanida ko'rib turibmizki, demak shu nuqtalardagi uni mos qiymatlari ham keltirilgan. Yuqoridagi qiymatlardan foydalanib biz y barobar sinus x funksiyalar grafiklarini 0 2 pi oralig'ida yasaymiz. Demak, dastlabki birlik aylanamizda berilgan qiymatlarga mos tartibda nuqtalarni qo'yib, birlashtirib chiqamiz. U holda demak, y barobar sinus x funksiyamizni 0 2 pi oralig'ida grafigi quyidagicha bo'lar ekan. 0 2 pi oralig'da y barobar sinus x funksiya grafigini chizadigan bo'lsak, bu grafigimiz, demak, har doim koordinatalar boshi, ya'ni 0 0 nuqtadan boshlanadi. Ana endi yuqoridagi qiymatlardan foydalanib, xuddi shunday y barobar kosinus x funksiyani grafigini yasaymiz. Qiymatlarni koordinata o'qlarga joylashtirib olamiz va ularni tutashtirib quyidagi nuqtalarni hosil qildik. Ana endi nuqtalarni biz silliq chiziq bilan birlashtirish natijasida y barobar kosinus x funksiyani 0 2 pi oralig'idagi grafigini quyidagi ko'rinishda olamiz. Demak, 0 2 pi oralig'da y barobar kosinus x funksiyani grafigini chizar ekanmiz, bunda grafik 0 1 nuqtadan boshlanadi. Bu grafiklarni, ya'ni dastlabki ikkita y barobar sinus x hamda y barobar kosinus x funksiyalarini grafiklarini mos ravishda, ya'ni davriy davom ettirib, ularni quyidagicha umumiy holda ifodalashimiz mumkin ekan. Birinchi va 4-chi chorakda tasvirlangan grafiklarni ko'rgan edik. Ana endi 1 2 3 va 4-chi choraklardagi, ya'ni OX, Y koordinatalar tekisligidagi grafiklarni ko'rdik. Bu grafigimiz y barobar sinus x funksiyasi grafigi. Bu grafikimiz esa y barobar kosinus x funksiyasi grafigi ekan. Bundan ko'rinib turibdiki, y barobar kosinus x funksiyamiz o y o'qi bilan 0 1 nuqtada kesishadi. Avvalgi grafikimizdan qaytaradigan bo'lsak, y barobar sinus x funksiyamiz o y o'qi bilan 0 0 nuqtada, ya'ni koordinatalar boshida kesishadi. Y barobar a sinus x funksiyasi, demak, amplitudasi. Bu a ga teng bo'lib, amplitudan, demak, modul
A ko'rinishda ifodalab olamiz. Y barabar sinus bx funksiyada demak funksiyani davri 360 gradus taqsim b ga teng formula ko'rinishida ifodalanadi. Agar amplitudamiz, ya'ni modulaning qiymati 1 dan katta bo'ladigan bo'lsa, u holda biz grafikni chizayotganda ordinatalar o'qi bo'yicha demak cho'zishimiz kerak ekan, ya'ni y bo'yicha yuqori va pastga qarab cho'zamiz. Agar modulamiz, ya'ni amplitudamiz moduli 1 dan kichkina bo'ladigan bo'lsa, u holda biz uni ordinatalar o'qi bo'yicha siqishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni tepadan va pastdan grafikni siqish natijasida biz berilgan y barabar a sinus x funksiyasi grafigini chizishimiz mumkin ekan. Ana endi b qiymatimiz bu 0 va 1 oralig'ida bo'ladigan bo'lsa, u holda biz grafikni chizayotganda berilgan b ga mos tartibda absistalar o'qi bo'yicha grafikni cho'zamiz. A bimiz moduli 1 dan katta bo'ladigan bo'lsa, u holda absistalar o'qi bo'yicha grafikni demak siqish natijasida chizar ekanmiz. U holda y barabar sinus x plus c ko'rinishdagi funksiya grafigi y barabar sinus x funksiya grafigini c birlikka parallel ko'chirishda hosil bo'ladi. Ya'ni bosh o'qni, ya'ni y barabar sinus x funksiyamizda bosh o'qimiz ox o'qi hisoblanadi, sababi u ox o'qi bilan ustma-ust tushadi. C birlikka ox o'qiga parallel ravishda ko'chiramiz. C agar musbat bo'lsa yuqoriga, C manfiy bo'ladigan bo'lsa demak pastga birlik C birlik ko'chirish natijasida biz hosil qilar ekanmiz. Yuqoridagidan demak umumlashtirib biz y barabar a sinus bx plus c ko'rinishdagi funksiyani grafigini ana endi chizishga harakat qilib ko'ramiz. Birinchi misol y barabar 2 ko'paytiruv sinus x, bsda demak y barabar minus 2 sinus x, ssda y barabar sinus 2x funksiyalar grafiklarini 0 360 gradusda yasang. Yechish demak dastlab biz gradusdagi qiymatlardan radianlarga o'tib olamiz. U holda demak 0 360 gradusimiz radianlarda 0 2 pi ga teng bo'ladi. Va alfani 0 pi oralig'idagi mos qiymatlarni biz keltirib oldik. Demak, dastlab sinus x funksiyasining grafigini chizamiz. Sinus x funksiyamiz grafigi 0 2 pi da chizildi. Bu qiymatlarni 0 pi gacha olganmiz. Demak, yana qo'shimcha qiymatlar berish orqali yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek birlik aylanmasi qiymatlarga mos tartibda qiymatlarni davom ettirib funksiya grafigini quyidagicha chizib olamiz. Ana endi amplitudamiz a demak 2 ga teng. U degani shu berilgan, ya'ni y barabar sinus x funksiyasining grafigini ordinatalar o'qi bo'yicha 2 birlik masofaga demak cho'zishimiz kerak ekan. Mana demak ko'rinib turibdiki y barabar 1 to'g'ri chiziq bilan kesishdi, ya'ni urindi. Bunda esa y barabar 2 to'g'ri chiziq bilan urindi. Bosh o'qimiz ox o'qi, ya'ni 0 bilan ustma-ust tushgandi. Bunda esa bosh o'qimiz yana 0 bilan tushdi va amplitudada 2 bo'lgani uchun grafikni oy y o'qi bo'yicha cho'zdik. Demak, bs yana dastlab sinus x funksiyasining grafigini chizib olamiz va minus sinus 2. Bunda ham demak a ning o'rnida minus 2 turibdi. U holda grafikimiz bunga manfiy bo'lgani uchun past tomonda simetrik shaklda davom etadi. Yana demak sinus x funksiyasining grafigini chizib oldik. Va endi b ning o'rnida demak bizda 2 qiymati berilgan. B ni shartida esa 2 birlikka demak siqishimiz kerak edi. Ya'ni ox o'qi bo'yicha sinus x funksiyasining grafigini 2 birlik siqish natijasida biz quyidagi y barabar sinus 2x funksiyasining grafigini hosil qildik. Ikkinchi misol 0 360 gradusli kesmada y barabar 2 kosinus 2x funksiya grafigini yasang. Yechish. Demak bunda a amplitudamiz 2 ga teng. B esa demak umumiy holdan
2'ye tengligi ko'rinib turibdi. Ya'ni kosinus 2x dan, demak b'miz 2'ye tengligi. Bundan funksiyani davrini topib oladigan bo'lsak, demak t barobar 360 taqsim modul b ifodadan davri funksiyamizni 180 gradusga tengligini topib oldik. Ana endi x ga mos qiymatlarni, ya'ni gradusni yoki radiandagi qiymatlarni qo'yib, y ni topamiz va koordinatlar o'qida joylashtirib, silliq chiziq yordamida tutashtirish natijasida quyidagi funksiyani hosil qilamiz. Bu funksiyamiz demak bizga y barobar 2 kosinus 2x funksiyani grafigini berar ekan. Mustaqil yechish uchun topshiriqlar. Darslik 2-chi qismining 37-chi sahifasidagi 117-chi hamda 118-chi mashqlarni yechish. Shuning bilan aziz o'quvchilar, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kelgusi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Biologiya darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi mavzuimiz o'tilgan mavzularni takrorlash. O'tgan mavzularda ma'lumki, kodominantlikni, jinsga birikkan holda irsiylanishni, birikkan holda irsiylanishni hamda komplementariyani o'tgan edik. Va bugungi darsda shu mavzularga oid masalalar yechishni ko'rib chiqamiz. Ma'lumki, kodominantlik bu qon guruhlari bo'yicha masalalar yechish edi. Ma'lumki, birinchi qon guruhi retsessiv, ikkinchi va uchinchi qon guruhlari dominant A va B genlari bilan belgilanadi. A va B genini birgalikda kelishi esa 4-chi qon guruhni namoyon qilar edi. Bugungi masala topshirig'imizda esa ikkita belgisi bo'yicha farqlanuvchi organizmlarni o'zaro chaqirtirish berilgan. Bunda rezus omil va ko'zni rangi asos qilib olingan. Masalan, rezus musbat ko'k ko'zli ona hamda rezus manfiy qo'ng'ir ko'zli otadan rezus manfiy bola tug'ilgan va uning ko'zining rangi qanday bo'lishini tekshirishimiz kerak. Demak, bola agarda rezus manfiy tug'ilgan bo'lsa, demak bu gen onada ham bo'lgan, ya'ni onaniki getrizigota holatda bo'ladi. Va bunda RH plus va RH minus deb olamiz. Ko'k ko'zli ayol, erkakda rezus manfiy va qo'ng'ir ko'zli bo'lgan. Qo'ng'ir ko'z bo'yicha u gomozigotali. Shuning uchun bundan bitta gamet olamiz. Bundan ikkita gamet olinadi. Ya'ni rezus plus kichkina b, rezus minus kichkina b. Va avlodda tug'ilgan farzandlarning 50% rezus musbat qo'ng'ir ko'zli, qolgan 50% rezus manfiy qo'ng'ir ko'zli bo'ladi. Keyingi kodominantlik bo'yicha masallarimiz qon guruhi va rezus omilni birgalikda kelishi bilan ifodalangan. Bunda birinchi qon guruhli rezus musbat bo'yicha getrozigotali ayol hamda ikkinchi qon guruhli rezus bo'yicha getrozigotali erkak nikohidan qanday farzandlar tug'ilishini aniqlashimiz kerak. Bunda gamet olganimizda bitta belgisi bo'yicha getrozigota bo'lganligi uchun ikkita gametni beradi. Bu yerda esa ikkita belgi bo'yicha getrozigota bo'lganligi uchun 4ta gametni olamiz. Va buni pinet katakchasiga joylashtiramiz. Demak, birinchisi 2ta gameti, ikkinchisi 4ta gameti berildi va tug'ilgan farzandlarni ko'rib chiqamiz. Birinchi holatda A0 bo'lgani ikkinchi qon guruhini bildiradi. Demak, ikkinchi qon guruhidan 3tasi, 1, 2, 3tasi rezus musbat, bittasi rezus manfiy. Qolganlari 0-0 bo'lganligi bu birinchi qon guruhini bildiradi. Bundan ham 3tasi birinchi qon guruhli rezus musbat, bittasi birinchi qon guruhli rezus manfiy ekanligini ko'rishimiz mumkin. Va bunda ajralish nisbati 3-1, 3-1 ni ifodalaydi. Endi jinsga birikkan holda irsiylanishga doir masala ko'rib chiqadigan bo'lsak, qora urg'ochi mushukdan 2ta mushukcha tug'ilgan bo'lib, ularning bittasi toshbaqasimon va ikkinchisi qora rangli bo'lgan. Erkak mushuk genotipini aniqlash topshirig'i berilgan. Buning uchun dastlab belgilarni belgilab olamiz. Ma'lumki X kodda A qora rang. Bu x ga birikkanligi uchun x ni darajasiga yoziladi. X kichkina a malla rang
Toshbaqaranglar asosan urg'ochilar bo'ladi, u getrozigotani ifodalaydi. Demak, onasi qora rangli bo'lgan, otasiniki noma'lum, lekin farzandlar ichida toshbaqaranglisi vujudga kelgan. Toshbaqarangli vujudga kelishi uchun malla rang erkak olishimiz kerak, chunki getrozigotali holatdagina u toshbaqarangni yuzaga chiqaradi. Birinchi urg'ochi organizmdan bitta gameta, erkak organizmdan ikkita gameta olamiz. Va hosil bo'lgan avlod toshbaqarang urg'ochi va qora rangli erkak hosil bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Keyingi masala shartimizga ko'ra qizil ko'zli urg'ochi pashshalar oq ko'zli erkak pashshalar bilan chaqishtirilganda F1da olingan pashshalarning hammasi qizil ko'zli bo'lgan. F1 pashshalari oq ko'zli pashshalar bilan chaqishtirilsa keyingi avlodda qanday ko'z rangiga ega bo'lgan pashshalarni olish mumkin? Bu masalani ishlash uchun dastlab belgilarni belgilab olamiz. X ga birikkan holda bo'lganligi uchun X darajasiga yozamiz. Katta A bo'lishi qizil rangni ifodalaydi. Drozofila pashshasini ko'zi qizil rangda, X kichkina A bo'lganda esa oq rangda bo'ladi. Demak, birinchi avlodda qizil ko'zli urg'ochi pashshalar bilan oq ko'zli erkak pashshalar chaqishtirilgan. Gameta olganimizda birinchisidan bitta gameta gomozigota bo'lgani uchun ikkinchisidan ikkita gameta olamiz. F1da hosil bo'lgan avlod barchasi qizil ko'zli bo'lgan. Demak, qizil ko'zli urg'ochi hamda qizil ko'zli erkak. Olingan qizil ko'zlilar oq ko'zli pashshalar bilan chaqishtirilgan. P bikrosda, bikros bu tahliliy chaqishtirish. Getrozigotali organizm bilan RTC belgili erkak organizm chaqishtirilgan. Gameta olinganda ikkita gameta olamiz. Bu ham getrozigota bo'lganligi uchun ikkita gameta beradi. Avlodda, ya'ni P F bikrosda getrozigotali getrozigotali qizil ko'zli urg'ochi organizm oq ko'zli erkak oq ko'zli urg'ochi va qizil ko'zli erkak organizm hosil bo'ladi. Demak, ular o'rtasidagi ajralish nisbati birga birni tashkil etadi. Ya'ni ular jinsi bo'yicha ham, ko'z rangi bo'yicha ham birga bir nisbatda ajralish boradi. Keyingi masala shartimizga ko'ra, bu birikkan holda irsiylanishga doir masala odamlarda katarakta va polidaktili dominant genlar orqali belgilanadi va ular bitta xromosomada juda yaqin joylashgan. Ko'zning sog'lom va barmoqlarning normal, ya'ni 5ta bo'lishi shu genlarning retsessiv allelari bilan belgilanadi. Katarakta kasalligini onasidan va polidaktiliyani otasidan olgan ayol har ikki belgi bo'yicha normal erkakka turmushga chiqqan. Bu oilada sog'lom bolalarning tug'ilish ehtimolligi bormi? Dastlab masalalarni ishlashdan avval belgilarni qo'yib olamiz. Kasallik katta harflar bilan belgilanganligi uchun A bu katarakta, kichkina A sog'lom, katta B polidaktili, polidaktili bu ko'p barmoqlik. Demak, kichkina B 5 barmoqli, ya'ni barmog'i normal. Endi bir-biriga yaqin joylashgan va birikkan deganligi uchun tayoqchalar bilan, ya'ni Morgan qonuniga muvofiq ishlaymiz. Lekin bunda ular o'rtasida ajralish borganligi to'g'risida so'z
aytilmagan, shuning uchun ham ularda crossover sodir bo'lganligini hisobga olmaymiz. Demak, urg'ochi organizm bitta belgisini otasidan, ikkinchisini onasidan olgan. Shuning uchun A belgisi, ya'ni kataraktani otasidan olgan, B'ni onasidan olgan ikkinchi tayoqchaga joylashtiramiz. Bu yerda qarama-qarshi tomonida kichkina harflar joylashtiriladi. Shu ayol sog'lom erkakka turmushga chiqqan. Gameta olganimizda krossingover kuzatilmaganligi uchun ikkita gameta olamiz. Katta A, kichkina B, bu birinchi gameta. Kichkina A, katta B, bu ikkinchi gameta. Erkakda bitta gameta olinadi, bir xil faqat. Endi avlodda hosil bo'ladi. Katarakta belgisiga ega bo'lgan farzand va ikkinchi holatda esa polidaktiliyaga ega bo'lgan farzand tug'iladi. Demak, masalamiz shartiga ko'ra javob yozadigan bo'lsak, bu yerda sog' farzand tug'ilmaydi. Demak, javob 0% sog'. Chunki farzandlarning yarmi 50% katarakta bilan, qolgan 50% esa polidaktiliya bilan kasallangan bo'ladi. Endi mustaqil bajarish uchun beriladigan topshiriqlarga o'tamiz. Bunda rasmda sizga o'sha jinsga bog'liq holda irsiylanuvchi kasallik, ya'ni gemofiliya kasalligi berilgan. Mana shu rasmga qarab, rasm bo'yicha siz masala shartini o'zingiz mustaqil ravishda tuzishingiz kerak bo'ladi. Bunda e'tiborga olasiz, erkakning genotipi qanday, ayolning genotipi qanday. Demak, dastlab ularni berib, farzandlarni avlodini so'rasangiz ham bo'ladi, yoki aksincha, farzandlarni hosil bo'lgan belgilariga ko'ra ota-ona topish topshirig'ini bersangiz ham bo'ladi. Buni o'zingiz mustaqil ravishda tuzib ko'rasiz. O'ylaymanki, albatta buni uddasidan chiqasiz. Keyingi topshiriq bo'yicha ma'lum bir navli piyoz o'simligida piyoz boshining qizil rangi sariq rangga nisbatan ustunlik qiladi. Lekin juft noallel genning dominanti allel rang ta'sirini bo'g'ib, oq rangni yuzaga chiqaradi. Digitrizigota piyoz boshli o'simliklar o'zaro chaqishtirilganda avlodda jami 320 ta rangli va oq piyoz boshli o'simliklar hosil bo'lgani ma'lum bo'lsa, ulardan nechtasi qizil va sariq rangli piyoz boshga ega bo'ladi? Buni albatta hisoblab topasiz. Keyingi masala shartimizda xlorofil pigmentini sintezlashda arpa o'simligida ikkita ferment qatnashadi. Birinchi ferment sinteziga javobgar genning bo'lmasligi o'simlikni oq rangda. Ikkinchi ferment sinteziga javobgar genni bo'lmasligi o'simlikni sariq rangda bo'lishiga olib keladi. Demak, birinchisida A kichkina, ikkinchisida B kichkina. Ushbu genni birgalikda bo'lmasligi o'simlikni oq rangini, ya'ni ikkala harf ham kichkina bo'lgan holatda oq rangni namoyon qiladi. Ikkita dominant genni bo'lishi esa yashil rangni ta'minlaydi. Diqqat, savol, agar digitrizigota arpalar o'zaro chaqishtirilsa, sariq o'simliklarni e'tiborga olmaganda avloddagi duragaylarning necha foizi genotip bo'yicha digomozigotali bo'ladi? Keyingi topshirig'imizda qon guruhlari bo'yicha ikkinchi va uchinchi qon guruhiga ega bo'lgan qoni normal ividigan er-xotin nikohidan birinchi qon guruhiga ega gemofilik bola tug'ildi. Ushbu oilada yana qanday fenotip va genotipga ega bo'lgan farzandlar tug'ilishini aniqlang. Bunda e'tibor berib berishingiz kerak bo'ladi. Qon guruhidan tashqari yana jinsiy xromosomaga bog'langan holatdagi gemofiliya kasalligi ham berilgan. Demak, shularni e'tiborga olgan holatda chaqishtirish o'tkazasiz va farzandlarni genotip fenotipini e'tiborga olasiz. 22. paragraf 99-100 sahifalardagi mavzuni nazariy jihatdan yaxshi bilib olishingiz kerak, chunki nazariy jihatdan bilgandagina siz masalalarni osonlik bilan ishlay olasiz. Shu bilan bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.